Sal o'zingga qarasang bo'lmaydimi, ahvolingga qara. Ustingdan ovqatni hidi kelyapti. Bor, ovqat pishgan bo'lsa, suz. Men senga boshidan aytganman, birinchi o'rinda ota-onam. Ular nima desa, xo'p deysan, gap qaytarmaysan. Axir. Ha, ertaga uchrashamiz. Ga yo'g'i, shunaqami? Mayli, nima olib boray? Rostdanmi? Sal o'zingga qarasang bo'lmaydimi, ahvolingga qara. Ustingdan. Men senga boshidan aytganman, birinchi o'rinda ota-onam. Ular nima. Ha, ertaga uchrashamiz. Ga yo'g'i. Men seni eshitgim kelmayapti. Bor, asabimni buzma. Kim meni eshitsin unda? Qachongacha meni qiynaysiz? Didyolaring tugamadi, noshukur. Kim noshukur? Menga bergan azoblaring yetar, hammasidan to'ydim. Tanimayapsanmi? Men o'sha ayolingni qalbiman. Mana nega ayollar yillar o'tib maxluqqa aylanadi. Uni ayblab himoyasiz qoldirgan o'zingsan. Unga xiyonat qilib qalbini maxluqqa aylantirgan sensan. O'zlaring mendan maxluqni yaratib olasizlar. Yana hayron qolasizlar. Bu gap qaytarib qolibdimi deb.